Üçburçak tensizligi. Dastlab üçburçak tensizligi to'g'risida ma'lumot beramiz. İxtiyoriy üçburçak olaylik. Üçburçak A, B, C bo'lsin. Uning tomonlari B, bu tomon A, bu tomon C bo'lsin. A, B, C. Bu holda mana bu yerda A'dan C'ye kelmoqchimiz. Qaysi yo'l yaqinroq? A'dan to'g'ri C'ga kelsak yaqinroqmi yoki A'ni A'dan B orqali kelsak yaqinroqmi? Yani albatta B orqali kelsak yaqinroq. Bunu biz quyidagi tengsizlik bilan ifodalashimiz mumkin. B kichik C qo'shuv A, ya'ni A qo'shuv C. Xuddi shuningdek C tomon B tomon va A tomonlar yig'indisidan kichik. Ya'ni C kichik A qo'shuv B. Boshqacha qilib aytganda, uchburchakning ixtiyoriy tomoni qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichik bo'ladi. A kichik B qo'shuv C. Mana shu tengsizliklar uchburchak tengsizliklari deb yuritiladi. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, uchburchakning tomoni qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichik. İxtiyoriy tomoni qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichik. Agar mana bu yerda biz A ni o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, C minus A kichik B tengsizligini hosil qilamiz. Demak, uchburchakning ixtiyoriy tomoni qolgan ikkita tomon ayirmasidan katta deb aytishimiz ham mumkin. Shunday qilib, uchburchakning ixtiyoriy tomoni qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichik ve ayırmasından katta. Mana bu üçte tengsizlik, üçburçak tengsizligi deb yuritiladi. Masalalar yechishda şundan faydalanamiz. Birinci masala. Masalani o'qiymiz. AB kesmalardan kesmalardan iki marta yozilib qoldi o'chiramiz bittasini. AB kesmalardan üçburçak qurish mümkün mü? Mana bu yerda birinchi A. A kesma 10 ga teng, B kesma 5 ga teng, C kesma 7 ga teng. Ulardan uchburchak qurish mumkinmi yoki yo'qmi? Buning uchun yuqorida aytilgan uchburchak tengsizliklaridan foydalanamiz. Buning uchun mana bu tengsizlik bajarilishi kerak. A ixtiyoriy tomon qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichik bo'lishi kerak. Xo'p, mana shunday qiymatlarini yoza qolamiz. 10 kichik 5 qo'shuv 7 5 kichik 10 qo'shuv 7 va 7 kichik qolgan ikkita tomonning yig'indisi 10 qo'shuv 5. Mana bu uchta tengsizlik bajarilish kerak. Bajariladimi? Ha, bajariladi. Bunisichi bajariladi. Bunisichi bajariladi. Tengsizliklar bajarilyapti. Demak, A, B, C mana bu kesmalardan uchburchak qurish mumkinmi? Ha, qurish mumkin. Qurish mumkin ekan. Endi B'siga o'tamiz. Mana bu kesmalardan uchburchak qurish mumkinmi? Yana uchburchak tengsizligini tekshiramiz. 10 kichik bo'lish kerak. Qolgan ikkita tomonning yig'indisidan, ya'ni 4 qo'shuv 5 dan bu tengsizlik bajarilmaydi. Noto'g'ri. Bu yoq 9 ga teng. Chap tomon 10 ga teng. Tengsizlik bajarilmayapti. Qolgan tengsizliklarni tekshirmaymiz. Chunki uchburchak qurish mumkin bo'lish uchun uchala tengsizlik bajarilishi kerak. Mana bittasi bajarilmadimi, shu yerda to'xtatamiz. Demak, bu kesmalardan uchburchak yasash mumkin emas. Xo'p, keyingi masalaga o'tamiz. C ning qanday qiymatlarida A, B va C kesmalardan uchburchak qurish mumkin. A 8 ga teng, B 5 ga teng, lekin C ni topishimiz kerak. Qanday qiymatlarda uchburchak qurish mumkin? Buning uchun yana biz uchburchak tengsizligini yozamiz. 8 ixtiyoriy bitta tomoni qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichik bo'lishi kerak. 8 kichik 5 qo'shuv C. Hop, endi bu tomonni olaman. 5 kichik qolgan ikkita tomon yig'indisi 8 qo'shuv C.
va nihoyat sani olaman. 3-chi tomon kichik. Qolgan 2 tomon yig'indisi 8 qo'shib 5. Mana bu 3 ta tengsizlik bajarilsa, bu kesmalardan 3 burchak qurish mumkin. Bu tengsizliklar sistemasidan biz sani topamiz. Va birinchi tengsizlikdan 5 ni bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsak, 3 dan 3 kichik s, mana bu yerdan 5 8 ni o'tkazsak, -3 kichik s, mana bu yerdan s kichik 13. Tengsizliklar sistemasini hosil qilamiz. Xo'p, demak, mana buni olamiz. S 3 dan katta bo'lsa, -3 dan ham katta bo'ladi va mana buni olamiz. Demak, s 3 va 13 lar orasida bo'lish kerak ekan. Javob: agar s 3 va 13 lar orasida bo'lsa, u holda bu A, B va S kesmalardan 3 burchak qurish mumkin. Xo'p, navbatdagi masala, 3-chi masala. Qanday A larda 1 plus A, 1 minus A va 1.6 uzunlikdagi kesmalardan 3 burchak qurish mumkin? Masalani yechamiz. Yana 3 burchak tengsizligidan foydalanamiz. 1 plus A ixtiyoriy tomon qolgan 2 ta tomon yig'indisidan kichik bo'lishi kerak. Kichik 1 minus A qo'shuv 1.6. Endi ikkinchi tomonni olaman. 1 minus A kichik 1 plus A qo'shuv 1.6. Va nihoyat bu tomonni olaman. 1.6 kichik mana bu 2 ta tomon yig'indisi. 1 plus A qo'shuv 1 minus A. Mana bu 3 ta tengsizlik bajarilishi kerak. Xo'p, 3-chi tengsizlikda A minus A 0 ga teng, 1 qo'shuv 1 2 ga teng. Demak, bu tengsizlik o'z-o'zidan bajariladi. Demak, A ning barcha qiymatlarida bu tengsizlik bajariladi. Agar tengsizliklar sistemasida yoki teng nimalar sistemasida birorta munosabat doim bajarilsa, biz uni chiqarib tashlayveramiz. Demak, mana bu ikkitasini qaraymiz. Xo'p, A ni bu yoqqa o'tkazamiz. Bir-birdan birini o'chirsak bo'laveradi. Xo'p, demak, bu yerdan 2A kichik 1.6 tengsizlikni hosil qilamiz. Ikkinchisidan keling, mana bu A'ni o'ng tomonga o'tkazaylik. Bu yerdan birlarni yeyishib ketadi. 1.6 ni chap tomonga o'tkazamiz. -1.6 kichik 2A. Mana bu tengsizliklar sistemasiga keldik. 2 ga bo'lamiz har ikkala tengsizlikni. Birinchisidan A kichik 0.8, ikkinchisidan esa -0.8 kichik A ni hosil qilamiz. Demak, A -0.8 va 0.8 orasida bo'lishi kerak. Javob: -0.8 kichik A kichik 0.8 bo'lsa, mana bu shart bajarilganda mana bu 3 ta kesmadan 3 burchak yasash mumkin.